Elektrolitik dissutsiyalanish ellik yettinchi test o'zbekcha to'plamda 54 to'rtinchi test ruscha to'plamda 2 mol metal 3 sulfat tuzi suvda eritildi. eritmadagi tuz hosil qilgan ionlar va uning molekulalari yig'indisi to'qqizu ikki mol bo'lsa metalni aniqlang metalni ionini massasi berilgan ikki yuz biru olti metal 3 sulfatini yozib olamiz birinchi metal uch valentli bo'lgani uchun sulfatga 2, metal sulfatga uch metalga 2 yozamiz va metal uch plyusdan ikkita hosil bo'ladi 3 uchta sulfat hosil bo'ladi 2 minus endi ikki moylidan qanchadir noma'lum moylli dissotsialandi 2x ion hosil bo'ldi metal ioni kation ya'ni anion 3 x hosil bo'ldi va dissotsiyalanmasdan qolgani 2 minus x 2 minus ix dissotsialanmasdan qolgani plus besh ix bu ionlar bu yerda bo'ladi 2 plyus to'rt ix qoladi 2 plyus to'rt x ya'ni bitta x ayrilib ketadi barobar to'qqizyu ikki endi yettiyu ikki barobar 4x qoladi demak x barobar ikkiyu to'rt bo'ladi

nol ikki ortib qoladi dissotsialanmasdan qoladi bizga so'rayapti hosil bo'lgan metall ioni demak biru sakkiz ko'paytirilgan ikki bu uchu olti metal degani metal ioni uchu olti mol ikki bir yani yuz biru olti gramm metal ioni uchu olti mol bo'lsa bir molni massasini hisoblab qo'yamiz ya'ni ikki yuz biru oltini uchu oltiga bo'lamiz demak bunda ellik olti chiqadi metal или алты Б вариант.